Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli Football Time obunachilari. Futbolchini to'p loyihamizning navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Har doimgidek ko'plab muxlislarimiz o'zlarining javoblarini izohlarda yozib qoldirishmoqda. Biz esa bu uchun aziz obunachilarimizga e'tiborlar uchun tashakkurlar aytib qolamiz. Ammo obunachilarimiz orasida birinchilardan bo'lib Husniddin Ibrohimov ismli obunachimiz futbolchini topib g'olib bo'ldilar. Bu futbolchining ismi Giovanni Lo Celso edi. Barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolamiz. G'olibimizni, ya'ni Husniddin esa g'oliblik bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Futbolchini to'p loyihasi esa davom etadi. Bu futbolchi Barcelona jamoasi afsonasi. Bu futbolchini birinchi topgan obunachimizni esa har doimgidek keyingi videolarimizda aniqlab olamiz. Agar sizda futbolchi haqida to'g'ri va aniq ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda birinchilardan bo'lib yozib qoldiring va bizning ushbu loyihamizda g'olib bo'ling. Biz esa hammaga omad tilagan holda davom etamiz. Ana xolos, Romada katta yo'qotish, kutilmagan xabar. Romada o'ynayotgan Italiya futbolining eng iqtidorli vakillaridan biri Nikola Zanola Konferensiyalar Ligasi guruh bosqichining so'nggi uchrashuvida CSKA'ga qarshi zaxiradan o'yinga qo'shilib bir necha daqiqadan so'ng jarohat tufayli maydonni tark etdi. Ma'lumotlarga qaraganda o'yin vaqtida futbolchining o'ng soni mushaklarida kuchli og'riq kuzatilgan. Zanola endi chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. U keyingi paytda 2 marta og'ir jarohat oldi. Jose Mourinho yaqinda italiyalik himoyachilar unga qarshi qo'pol o'ynayotgani va Nikolaning o'zi yana jarohat olishdan cho'chib qolganini ta'kidlab, shogirdiga boshqa chempionatga ko'chib o'tishini tavsiya qilgandi. 22 yoshli futbolchi yaqin orada jamoasiga yordam bera olmasligi ma'lum qilindi. Jarohat jiddiy bo'lmagan taqdirda ham Nikola kamida 18-dekabrda maydonga qaytishi mumkin. Agar tekshiruv biror muammo aniqlasa, u holda universal futbolchi yangi yil bayramidan keyin safga qaytishi aytilmoqda. Zanola joriy mavsumda jami 20 uchrashuvda qatnashib, 2 ta gol va 3 ta golli pas muallifi bo'ldi. Mourinho kashf qilgan hujumchi COVID-ni yengdi. Jose Mourinho'ning kashfiyotlaridan biri Felix Afena-Gayan koronavirus yuqtirib, bir necha uchrashuvdan jamoasiga yordam bera olmadi. Ma'lumotlarga qaraganda yosh futbolchi tibbiy xodimlar nazoratida ma'lum muddat davolangan. Uning oxirgi topshirgan testi manfiy natija berdi. Mutaxassislar 3 kundan keyin mashg'ulotlarga qo'shilishga ruxsat bergani aytilmoqda. Nihoyat testi manfiy chiqdi. Jamoadosh do'stlarim bilan birga mashg'ulotlarga qaytishga tayyorman, dedi Afena-Gayan. Romaning g'aznasi boyidi. Roma UEFA transferidagi 3-chi musobaqa Konferensiyalar Ligasining guruh bahslarini 1-chi o'rinda yakunlab, nimchorak finalga yo'llanma oldi va bosh sovrin uchun kurashni davom ettiradigan bo'ldi. Rim klubi guruh bosqichidagi natijalar evaziga musobaqa tashkilotchilari tomonidan mukofotlandi. Xabar berilishicha, Roma g'aznasiga UEFA 7,5 million yevro miqdorida mablag' o'tkazib beradi. Klub rahbariyati bu summani qishki transferlar vaqtida yangi o'yinchilarni olish uchun ishlatishi mo'ljallanmoqda. Gol Mayoralni qutqara olmaydi. Konferensiyalar Ligasi guruh bosqichining oxirgi turida maydonga tushgan Borja Mayoral CSKA darvozasini ishg'ol qilib, rimliklarning g'alabasiga munosib hissa qo'shdi. Manbalarning bildirishicha, bu gol ispaniyalik hujumchining Rimda olib qolish uchun yetarli emas. Bosh murabbiy Jose Mourinho o'tgan yili 10 ta gol bilan klub to'pirar bo'lgan hujumchini olib qolmoqchi emas. Agar portugaliyalik mutaxassisda Mayoral bilan hamkorlik qilish niyati bo'lganda, uni yozda 15 million yevroga Realdan sotib olardi degan ma'lumotlar tarqatilyapti. Mayoral qishki transferlar vaqtida Rimni tark etishi kutilmoqda. Iste'dodli hujumchiga Italiya chempionati vakili Fiorentina anchadan beri qiziqish bildirmoqda. Shuningdek, Angliya Premier Ligasidan Crystal Palace mutasaddilari hujumchiga egalik qiluvchi Realni Mayoralni Tumali Albionga jo'natishga ko'ndirmoqchi. Ko'ramiz, voqealar voja qanday rivojlanar ekan. Azar Realdan dunyoning eng zo'r klubiga o'tadi. Ana omad. Daily Express nashri Real yulduzi Eden Azar tez orada jamoasini o'zgartirishi haqida ma'lum qildi. Manbaning yozishicha, belgiyalik hujumkor futbolchi Chelsea'ga qaytishga qaror qilgan.
London klubi ham sobiq o'yinchisining ortga qaytishiga qarshi emas. Yaqinda France futbol nashri Chempionlar Ligasining amaldagi g'olibi hisoblangan Chelsea'ni dunyoning 2021 yildagi eng yaxshi klubi deb e'lon qilgan edi. Real mutasaddilari ispan futboliga moslasha olmagan Azarni 20 million yevroga sotib yuborishga tayyorligini bildirgan. Bu summa aristokratlarni to'liq qoniqtiradi. Azarga West Ham va Newcastle'dan chorlovlar bo'lmoqda. Griezmann Barsa'ning Yevropa Chempionlar Ligasidan chiqib ketganiga munosabat bildirdi. Sabr toqatli bo'lish kerak. Mavsumni Atletiko safida ijara asosida o'tkazayotgan Barcelona hujumchisi Antoine Griezmann Kataloniya klubining Chempionlar Ligasini tark etish borasida o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Barcelona Chempionlar Ligasidan chiqib ketgani meni hayratda qoldirmoqda, chunki ular doim Chempionlar Ligasida bo'lgan va u yerda uzoq yillar o'ynagan. Ko'p o'zgarishlar bo'ldi. Juda muhim futbolchi bo'lgan Leo Messi ketdi. Keyin murabbiy almashdi. Demak, sabr toqatli bo'lib, murabbiyga ishonish kerak, dedi fransiyalik futbolchi. Eslatib o'tamiz, guruhda 3-chi o'rinda qolib ketgan Xavi shogirdlari endi kurashni Yevropa Ligasida davom ettiradi. Barcelona ushbu musobaqa play-off bosqichidagi raqibini 13 dekabr kuni bilib oladi. Myuller: Barsa top klub emas. Ko'k anorangliklar Yevropa Ligasining 1/16 bosqichida tomon yo'l oldi. Bavariya yarim himoyachisi Thomas Myuller Barcelona ustidan qozonilgan g'alabadan so'ng o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Biz o'yinni qiziqarliroq o'tkazishga harakat qildik. O'ylashimcha, hozir kataloniyaliklar o'zlarini top klub deb hisoblashlari noto'g'ri, dedi Thomas o'yindan so'ng. Bavariyadan uchralgan mag'lubiyat tufayli Barcelona Chempionlar Ligasining play-off bosqichiga chiqa olmadi va Yevropa Ligasining 1/16 bosqichida tomon yo'l oldi. Bavariya yetakchisi uzoq muddatga safdan chiqdi. U Bavariyaning COVID-19 ga qarshi emlanishini bosh tortgan 5 nafar a'zosidan biri edi. Bavariya yarim himoyachisi Yozua Kimmix uzoq muddat davomida jamoasiga yordam bera olmaydi. Klub matbuot xizmatining xabar berishicha, germaniyalik futbolchi mavsum so'ngiga qadar safdan chiqqan. Koronavirusdan so'ng uning o'pkasida kichik muammolar bor. Kimmix Mainz, Stuttgart va Wolfsburg jamoalarida qarshi uchrashuvlarni o'tkazib yuboradi. Koronavirus tufayli yuzaga kelgan izolyatsiya muddati yakunlanganidan xursandman. Avvalgidek ishlashga urinyapman, biroq o'kamda kichik infeksiya bunga xalal bermoqda. Hozir tiklanish jarayonini boshdan kechiryapman va yanvar oyida to'liq kuch bilan tarkibga qaytaman, dedi Kimmix. Ma'lumot uchun, 26 yoshli futbolchi Bavariyaning COVID-19 ga qarshi emlanishdan bosh tortgan 5 nafar a'zosidan biri edi. Felishga Apelning 4 grand klubi qiziqyapti. Uning transfer narxi 70 million yevroga baholanmoqda. Atletico hujumchisi Joao Felish jamoasini o'zgartirishi mumkin. Sedena Ser nashrining xabariga ko'ra, portugaliyalik futbolchi xizmatiga Liverpool, Arsenal, Newcastle va Manchester United klublari qiziqish bildirmoqda. Transfermarkt portali 22 yoshli forvardni 70 million yevroga baholamoqda. Hujumchi joriy mavsum madridliklar safida 8 ta o'yinda maydonga tushib, o'z nomiga 1 ta gol va 1 ta assist yozdirib qo'ygan. Uning matraschilar bilan amaldagi kelishuvi 2026 yilgacha mo'ljallangan. Eto Kamerun futbol federatsiyasi prezidenti etib saylandi. Barcelona, Inter va Chelsea sobiq hujumchisi Samuel Eto rahbarlik lavozimini egalladi. 40 yoshli sobiq futbolchi saylovlar natijalariga ko'ra amaldagi prezident Seydi Mumbombuni ortda qoldirdi. 43 ga 31 deya xabar berdi federatsiya matbuot xizmati. Eslatib o'tamiz, Samuel Eto professional faoliyatini 2019 yilda tugatgan edi. Kamerunlik faoliyati mobaynida Real, Mallorca, Barcelona, Inter, Anji, Chelsea, Everton, Sampdoriya, Antalya Spor, Kanya Spor, Qatar SK klublarida to'p tepgan. Eto 3 marta Chempionlar Ligasini yutgan, 3 marta Ispaniya chempioniga aylangan va 1 marta Italiya seriyasida zafar quchgan. Samuel Kamerun terma jamoasining eng yaxshi to'p uradi. U milliy terma jamoa sharafini 1996 yildan 2014 yilga qadar himoya qilgan. Azmon Lyon bilan kelishuvga erishdi. Eronlik hujumchi Serdar Azmon Lyon bilan 2026 yilgacha mo'ljallangan shartnoma tuzadi. Fransiya klubi yanvarda hujumchini qo'lga kiritadi. Hozirgi paytda bu masala bo'yicha Zenit bilan muzokaralar olib borilmoqda. Futbolchining Zenit bilan amaldagi kelishuvi 2022 yilning yozida tugaydi. 26 yoshli hujumchi Sankt-Peterburg klubida 2019 yildan buyon to'p tepmoqda. Transfermarkt portali uni 25 million yevroga baholagan. Azmon joriy mavsumda 21 o'yinda 10 ta gol urdi hamda 4 ta gol uzatmani amalga oshirdi. Navbahor bomba transferini amalga oshirishi mumkin. Bu futbolchini namanganliklar muxlislari anchadan beri kutadi. Futbolchi faoliyatini aynan Navbahorda yakunlash niyati borligini ko'p bor ta'kidlagan. Mavsum yakunlangandan so'ng klublar o'z tarkiblariga yangi futbolchilarni qo'shib olishni boshlab yubordi. 6 dekabrdan 26 fevralga qadar qishki transferlar oynasi ochiq bo'ladi. Ushbu muddat oralig'ida Navbahor tarkibida katta o'zgarishlar yuzaga kelishi mumkin. Bir necha kundan beri lochinlar qiziqayotgan futbolchilar haqida xabar bergandik.
Navbahor Odil Ahmedovni o'z safiga qo'shib olishi mumkin. Buning uchun terma jamoaning sobiq sardori Xitoydagi faoliyatiga oydinlik kiritib olishi kerak bo'ladi. Shunda namanganliklar rahbariyati Ahmedov bilan muzokaraga kirishadi. Eslatib o'tamiz, Odil Ahmedov Xitoyning Sanjou Mighty Lions klubi sharafini himoya qilib kelmoqda. Ko'ramiz, Odil yana Navbahorga qaytadimi?